Aziz obunachilarimiz, bizlar shuning to'ykalarimiz ham kelgan, bularimiz большемерка kelgan, 54 dan 58 gacha bo'ladi bemalol. Hozir mana yaxshi olan ulli bu. Shuning cho'ntakli, ikki yondan cho'ntagi bor. Cho'ntakli, скромный, аккуратный ishlangan, ikki yaqa. Yakasi ikki yaqa. Bo'ylari ham uzun, kilotlari ham keng. Bemalol 58 gacha keladi. 60 ni bilmadim, kiyib ko'rsangizlar, kiyib ko'rib olsangizlar bo'ladi. Bularimiz narxi 200 ming so'mdan. Mana 4 xil ish usti o'zgarib ishlangan, o'zi qora, ish ustlari, cho'ntaklari o'zgarib ishlangan 4 xil расцветка da bor. Hozir men kiyib qo'yganim, keyin тигровка bilan ishlangani kelgan. Ening qizilroq цвет da ishlangani. Keyin ina yashil gulli solib ishlangan. Bularimizni narxi 200 ming so'mdan, standart kelgan bular. Bemalol 54 dan 58 gacha keladi. Bo'ylari uzun, material ham ajoyib, турецкий ХБ, yeshnobum deb siqib kiyadon. 200 ming so'mdan.